homilador bo'lsa, 9 oy ko'tarsa, azobda yashasa, jonni garovga qo'yib hayot mamot o'rtasida bolani tug'sa, bola bir parchaydi antga tashab qo'ysa bir kunga yetmasdi, erta bilan tug'ilsa peshinga yetmasdi, peshinga tug'ilsa shomga yetmasdi, pashsha talab bir balo bo'lib qolardi. A uni katta qilsa, yemissa, kechalari tursa, ko'krak tussa, uni kiydirsa, yuvintirsa, cho'miltirsa, yemay yedirsa-da o'ziga xo'jayin tug'ib olsa. Buna ma'nosi nima degani desa, haqiqatda ham onalar o'sha bolani 9 oy ko'tarar ekan. Birodarlar, 9 oy ko'taradi. Dunyoda bu yukni ko'taradigan, buncha muddatda ko'taradigan odam yo'q. Bo'lmaydi, bunaqa jonivor yo'q. Xo u tuya bo'lsin, xo xachir bo'lsin, xo eshak bo'lsin, hatto temirdan yasalgan mashinamizga ham, traktorimizga ham yukorsak 9 oy ko'tarib yurmaydi uni, 9 oy olmaymiz. Odami ayolan zaifa o'zi. Zaiflik ustiga zaiflikni ko'tarib homilador bo'ldi-da, uni 9 oy ko'taryapti. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar, sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib, oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Mani ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin. Sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. Inshaalloh.